Her bir boşluğuna doldur. Ama çet götürsene, fotoğrafı. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, muhtaram xonimlar va janoblar. Здравствуйте, уважаемые гости, дамы и господа. Good morning, dear guests, ladies and gentlemen. Barchangizlar Qo'qno va Boqiy Buxoroda an'anaviy tarzda o'tkazilib kelayotgan Ipak va ziravorlari xalqaro festivalida xush ko'rdik. Приветствуем всех вас на фестивале «Шелк и специи», который традиционно проводится в Древней Бухаре. We welcome you all to the Silk and Spice Festival, which is traditionally held in ancient Bukhara. Büyük İpek yolunun asosiy karvonlari kesişirgen, çorahada joylashgan Buxoro-i Sharif, mazkur festival sabab yana bir bor shahar ahli va mehmonlariga Qo'lgul hunarmandlariga o'z bag'rini ochdi. Buxoro, расположенная на пересечении основных караванов Великого шелкового пути, вновь открыла свои двери жителям, гостям и ремесленникам благодаря этому фестивалю. Being located at the crossroads of the main caravans of the Great Silk Road, Buxoro-i Sharif once again opened its doors to the residents and guests of the city, as well as craftsmen and artisans, due to this festival. Xalqaro festivalni tashkil etishdan ko'zlangan asosiy maqsad, avvalo asrlar osha umumbashariy do'stlik va hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga xizmat qilib kelgan buyuk ipak yo'lining xalqlarimiz tarixida muhim o'rin tutgan ma'naviy hamda iqtisodiy miqyoslariga yana bir bor nazar solishdan iboratdir. Цель организации международного фестиваля это прежде всего еще раз взглянуть на духовные и экономические стороны Великого Шелкового Пути, служившие всеобщей дружбе и сотрудничестве и принявшие важное место в истории наших народов. The purpose of organizing the international festival is, first of all, to focus on spiritual and economic dimensions of Great Silk Road, which has served to strengthen the ties of friendship and cooperation among people for centuries. Festival zamonaviy turizm hamda milliy hunarmandchilik rivojiga, umumbashariy hamkorlik va millatlararo do'stlik aloqalarining yanada mustahkamlanishiga zamin yaratib kelmoqda. Кроме того, фестиваль создает почву для современного туризма и национальных ремесел, для дальнейшего укрепления международного сотрудничества и дружбы между народами. The festival creates the ground for development of modern tourism and national handicrafts for the further strengthening of international cooperation and friendly relations between nations. Shu munosabat bilan festivalimizga qator xorijiy mamlakatlardan mehmonlar, diplomatik korpuslar vakillari hamda hunarmand ustalar taklif qilingan. Ushbu fursatdan foydalanib, ularga tashrif uchun minnatdorchilik bildiramiz va qatim Buxoroga xush kelibsiz deymiz. В связи с этим на наш фестиваль были приглашены гости из ряда зарубежных стран, представители дипломатического корпуса и ремесленники. Пользуясь случаем, благодарим их за визит и говорим: добро пожаловать в нашу древнюю Бухару! In this regard, guests from a number of foreign countries, representatives of diplomatic corps and craftsmen were invited to our festival. We take this opportunity to thank them for this visit and say, welcome to eternal Bukhara! Xonimlar va janoblar, Ipak va ziravorlar xalqaro festivalini ochib berish so'zi Buxoro viloyati hokimi o'rinbosari
Amrayev Mirana Muhammedjanovichga so'zni topshiramiz. Дамы и господа, слово предоставляется заместителю вилаята Хамраеву Мирали Мухамеджановичу для открытия международного фестиваля «Шелк и специи». Ladies and gentlemen, to open the Silk and Spice International Festival, we would like to give the floor to the Vice Mayor of Bukhara, Хамраев Мирали Мухамеджанович. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, xonimlar va janoblar, qadrli mehmonlar. Bugungi Ipak yo'li markazida joylashgan Sharq sivilizatsiyasi beshiklaridan biri hisoblangan va musulmon olamida Qubbatul Islom nomi bilan mashhur Azim Buxoroda ko'rib turganimdan benihoyat baxtiyorman. Ma'lumki, azal azaldan ilm fan va ma'rifat o'chog'i sanalgan Buxoro-i Sharif mintaqamizda eng ko'p sayyoh va mehmonlar tashrif buyuradigan markazlardan biri sanaladi. Ayniqsa, keyingi yillarda rahbariyat boshchiligida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar butun mamlakatimizda, jumladan Buxoroda ham yangicha rivojlanish bosqichini boshlab berdi. Buxoro viloyatida turizm salohiyatini e'tiborga olib, sayyohlar va mehmonlar uchun yuqori sifatli xizmatlar turlarini ko'paytirish, yangi mehmonxonalar, restoranlar, istirohat bog'lari va ko'plab turistik infratuzilma obyektlarini barpo qilish bo'yicha alohida bergan ko'rsatmalar ham ayni damda o'tayotgan xalqaro ipak va ziravorlar festivali kabi madaniy tadbirlarni yanada ko'proq tashkil qilishda dasturul amal bo'lib xizmat qilib kelyapti. Darhaqiqat yurtimizda turizmni jadal rivojlantirish borasida davlatimiz rahbarining alohida muhim hujjatlari qabul qilinib, 77 ta mamlakat vakillari yurtimizda 30 kungacha vizasiz bo'lishi, 55 ta davlat fuqarolari yengillashtirilgan tartibda elektron viza olish imkoni yaratilgani Buxoroda ham o'zini ijobiy natijalarini ko'rsatib kelmoqda. Eng e'tiborlisi, shahrimizga tashrif buyuratgan xorijiy sayyohlar oqimi o'tgan yillarga nisbatan qarab 2.5 barobar ko'payib, butun dunyo mamlakatlaridan, ayniqsa Fransiya, Italiya, Ispaniya, Germaniya, Yaponiya, Koreya, Turkiya, Indoneziya, Malayziya, Amerika, Xitoy, Hindiston, Rossiya davlatlari va qo'shni mamlakatlarda Buxoroga kelishlari qiziqishlari keskin ortib bormoqda. Hurmatli anjuman qatnashchilari, ayni damda bo'lib o'tayotgan Ipak va ziravorlar festivali Azim Buxoro shahrida 20 marotaba o'tkazilayotgani va uning ahamiyati yanada oshib borayotgani barchamizni quvontiradi. Nufuzli tobora ko'tarilib, xalqaro miqyosda e'tirof qilinayotgan ushbu festival hunarmandchilik, an'anaviy madaniyat tadbirlar, tadbirkorlik va savdo-sotiq yo'nalishlardagi an'analarni qayta tiklashga xizmat qilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bu betakror anjuman xalqimiz va mehmonlarimizga yuksak olqishlarga sazovor bo'lib ulgurdi. Festivaldan davomida oladigan zavq va quvonchlaringiz hamda bayramona kayfiyat doimo hamrohingiz bo'lsin. Baxt va omad sizni hech qachon tark etmasin. Barchangizga Buxoro-i Sharifga yana bir marta xush kelibsizlar deymiz. Rahmat. Hurmatli xonimlar va janoblar. Mo'jizalar karvoni Arq qo'rg'onidan Labhaus ansambli tomon harakatlanadi. Barcha yana bir karra festival muborak bo'lsin. Boshla.